Yaptida şey. Assalomu. Moshina qayerda? U naryoqda. Ha, mashina qorda qoldi. Qorda bor. Moshina qorda qoldi. Qorda qoldi. Chatog'i. Voy. Shunga siqqanlar diqqat bo'lib qarang. Ketdik yana. Нас встретили. Hindistonga borib yashab kelasanmi? Maqsad. Issiq, issiqdan sovuqqa chiqamiz. Voy, qor yog'dirib yuboribsizlar-ku, adasi. Qor yog'dirib yuboribsizlar-ku. Voy, voy. Ana bo'lmasam. Duo qilaver, duo qilaver. Yo'q, shu yerdaman, adasi. Zo'r qor yog'ibdi, voy. Yo'q, Buxoro. Chiroyliligini. Very beautiful. Mazza-ku kelishimizga. Ha, вообще. Yangi yil anaqasi atmosferasi. Да. Ertaga Qozog'istonda bundan ham qalin qorni ko'rasan. Ey Xudo, adi. Biz keldik qorlik o'lkaga. Ay, salom. Yozdagi. Yaxshimisiz? Charchab. Rahmat, o'zingiz ham yaxshi. Вообще qolib ketdik. Dada! Ammajonim. Yaxshimisiz? Voy, jonim qizim. Rahmat. Ayay bilan bo'lgina bolam a. Bugun chidamay ketdi bu qizi. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Ana Umar. Bolani ko'rganda ona Yaxshimisiz? Voy, bu katta qo'l. Ana, Xudoga shukur, uyga ham kelib oldim. Allohga behisob shukur, bolalarim, xo'jayinim ovqatlanib, endi qorga aylangani chiqdik. Aylanayli bir pas. Ha. Og'zingni yop. O'zing yop, bola. O'zing bog'lab Yo bervoring. Hozir jonim. Qor yog'yapti shundoq. Aycha qarang tepani. Так красиво. Yaltiroq yer qarang. Ra'noni yurishi. Etigim mani anaqada qolib ketdi, uchastkada. Adasini etiklarini kiyib oldim. Katta bo'lib turibdi. Ha, do'sti? Daryodanmi? Voy, ichi g'alati bo'lib ketdi. Pastga tushib ketdim deb o'yladi. Voy, deb qo'yadi. Ra'no.